Yes. There is a new top tashkar so. Shamal, there is a pardon here to our shimunkan. Hayır. Bu masa özüm ketdim. Tezda qaytib kelaman. Yubormayman. Biror qorxol bo'lib qolsa-chi. Voy, o'zim birga bormasam bo'lmaydi. Voy, mana bosilib turganlarning ko'ng'oligini qaragina to'tsi. Voy, naqadar chiroyli bulutlar. Yur uyga ketamiz. Balki bitta yarimta bizni kutib o'tirgandi. Ha? Ha, tepalikka chiqishcha. O'sha tepalikka chiqishni bir umr orzu qilgandim. Bir umr? Kechir, men bilmagan ekanman. Olg'a top! Yuhuu! Qo'chi! Yo, jurab, nuqma! Yo! Jurab! Vaa, bulle! Jurab, bulle kare! Tochi, qayerdasan? Men hech nima ko'rmayapman. Shu yerdaman, shu yerdaman. Orzuing ushaldimi? O'rguldim seni orzuingdan. Ogohlantiruvdim seni. Atrofni go'zalligini qaragin. Yaxshilab qaragin, Tutsi, naqadar chiroyli ya. Nazarimda hozir. Hozir uchib ketaman. Qayoqqa? Yaxshiyam men seni o'sha tepalikka chiqishga majbur qildim, ha? Bo'lmasa shunday go'zallikdan bahra olmasdan bir joyda o'tiraverarding.